Judayam qattiq hayajondaman. Judayam mana shu go'zal jamoaga munosib ko'rib, shu go'zal jamoani qatoriga qo'shib bizni ham taklif qilganingiz uchun ming rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Shayximizni ma'ruzalarini, qissalarini efir orqali uzatish, shu orqali hozirda bo'lsa ham qo'limizdagi imkoniyatdan insonlarga bir ziyo, ilm nurini tarqatishni orzu qilardik, juda ham orzu qilardik. Allohga beadad, behisob shukrlar bo'lsinki, Allohim shu kunlarga yetkazdi, ming shukr. Bu borada o'zini beminnat yordamini ko'rsatgan avvalambor ozdagi munavvar bilan maslahatlashib, ularni yo'l-yo'riqlar bilan amalga oshdi hamda barni opam yordam berdilar. Qolaversa shu kanalimizda Yulduz opam, Sevda, Akrom aka hammamiz birgalashib qo'limizdan kelgancha, imkoni boricha insonlarga nafaqat O'zbekiston xalqiga balki butun yaqin sharqga, butun dunyoga ana shu go'zal qissalarni, go'zal ma'ruzalarni uzatishga harakat qildik. Endi ilohim Allohdan tilagimiz inshaalloh keyingi yil bundan-da go'zal, bundan-ham chiroyli, bundan-ham ko'proq, bundan-ham kengroq qilib berishni Alloh nasib qilsin. Avvalo juda ham xursand bo'lib bu yil moh Ramazonda kanalimizda yana ham uzoqroq vaqt aynan Ramazon moh Ramazon oyiga bag'ishlanib vaqt ajratildi. Allohga behisob shukr. Bunday chiroyli farishtalarni orasida, bunday chiroyli go'zal ayollarimiz, opa singillarimizni orasida biz bugun shu yerda turganimizdan behisob xursandman. Men kun kelib Allohim sizlarni saflarga qo'shsin, duoda bo'linglar, rahmat.